Xudo, yana пирожный, buncha mani qiynayapti bu. Kechagi tortni kremlarini hali hazm qilib bo'lganim yo'q-ku. E, buncha vaqtma qilasan? San hazm qilolmasang, manga keladi. Hazm qilmagan shakarlaring. U qandni hazm qilishim uchun man insulinni ko'proq ishlab chiqarishim kerak. O'sha insulinni ko'p ishlab chiqarganimdan yog' bosishni boshladim. E, buncha vaqtma qilasizlar? Hamma muammo manda-ku. Aynan yog' bilan shakar mani devorlarimni уже tirnab tashladi. Mani уже gapirishga kuchim qolmayapti, bosimim oshyapti. Sizlarniki muammo emas, hamma muammo maniki. Уже manga кариес tushib, mani yeb bitiryapti. O'zi sog' tishi qolmagan, lekin nafsini tiyolmayapti bu nafsi buzuq. Ey, man bu muammo bilan tortishib, talashib charchadim уже. Bo'ldi, endi diabetni chaqiraman yordamga. E, qo'ysanglar-chi, sizlar kasal bo'lsanglar ham ichki organizmni hech kim ko'rmaydi. Hammaga ko'rinadigan joy bu man. Bo'ldi, bo'ldi, talashmanglar, har bittanglarni o'z o'rninglar bor man uchun. Man endi buni yo'lini qidiryapman hozir Instagramdan. Nafs tiyishni qanaqa yo'li bo'lishi mumkin Instagramda? Diyetolog, nutrisolog Xurshidabonu Xurshidovnani reelslarini tomosha qilishga majbur qilyapman. Balki shu reelsni sabab o'zgarib ketar, a? Nima deysizlar? Buni fikrini eri o'zgartira olmagan, reels qanaqa qilib o'zgartiradi?